Mashalloh, qo'chqorni ichini yordik. Jonivor bo'g'oz ekan, qo'y borku. Mana bunaqa chorvaga bo'g'oz ekan. Ichidan oq bola chiqdi jonivor. Qo'zi. Alloh barakot bersin, boqqanlarga rahmat. Rostagasini boqishgan ekan. Baraka topishsin. Mashalloh. Gap yo'q lekin. Hasbi ham inshaalloh вообще asal chiqadi. Dur hasb deydi-yu. Mana shu dur hasb bo'ladi-da. Jonivor. Barakali bo'ladi-da o'zi. Ehsonni narsasiga Alloh uchun astoydil niyat qilinsa, shunaqa barakali bo'lib chiqaveradi. Ana orro turro qo'yilamasdi, Xudo xohlasa har doim inshaalloh sifat qo'yib bo'ladi bizda, Alloh nasib qilsa. Avvalambor Alloh faqat yaxshisini muxlislarga, klientlarga olib borib so'yib berishga harakat qilamiz. Zo'rini, faqat zo'rini. Jonivor. Bu ko'pchiligiga yog'i yoqmaydi-yu, lekin bu narsa tirigicha olgandan keyin bu baraka bo'ladi. Toshini yoradi deganida bu. Toshiga zo'r keladi degani. Xudo xohlasa. Alloh barakot bersin. Qabul bo'lsin ihsonlari.